يمشي السحاب مسبحا يدعو لمن يسقي أخاه والبئر يبكي صائحا دفنوا نبيا بالحياة. Qur'onda zikri kelgan ajoyibotlar. 30-chi qism. Oltin ko'za. U yerga boradigan bo'lsangiz, siz bilan bir guruh qo'riqchilarni ham qo'shib jo'natishim kerak, qozi hazratlari. Allohning o'zi asraydi, birodar. Birodar! Birodar! Lekin Alloh o'zimizni halokatga tashlashdan qaytargan-ku. Halokat! Halokat! Xo'mos, jim turgin. Baraka topkir. Baraka topkir. Mirshab janoblari, bizning burchimiz adolat o'rnatish, odamlarning holidan xabar olish, yomon odamlardan berginib yurishmas. Yomon odamlar, adolat. Jim tur dedim senga. Bizga Alloh yozib qo'yganidan boshqa narsa yetmaydi. U zot bizning hojamiz. Mo'minlar Allohgagina tavakkul qilsinlar deb ayting. Buyuk Allohning kalomi haq. Gapingiz to'g'ri, qozi hazratlari. Nimayam derdim? Nimayam derdim? Kalom. Unda tezroq yuring taqsir. Xalifa bilan kelishilgan vaqtdan kech qolmaylik. Mashalloh. Bu yil juda barakali bo'ldi-ku. Ha, otajon. Bu bog' ilgari hech qachon bunchalik meva bermagan edi. Xalq tinmay xalifani duo qilyapti. Ana shuni sharofati bu. Alloh umringizni uzoq qilsin. Siz nima deysiz, qozi hazratlari? Fikringizga qo'shilaman, hojam, lekin hozir hadis sharifda aytilgan bir kichkina qissa yodimga tushdi. Bizga ham aytib beringchi. Bir inson yo'lda ketayotsa, bulutdan ovoz eshitilibdi. Bulut gapirarkanmi? Yo'q, janob Mirshab. Farishtalardan biri bulutga "Bor, falonchining yerini sug'orgin", debdi. Xo'sh, xo'sh. Keyinchi? Yo'lda ketayotgan odam farishta aytgan o'sha falonchini oldiga boribdi. U bilan ko'rishibdimi? Ha, sen qanday savobli ish qilgansan? Bulutga bog'ingni sug'orish buyurildi deb so'rabdi. Xo'sh, keyin nima debdi o'sha odam? Hosilning 3dan 1ini sadaqa qilaman, 3dan 1ini ahli oilam bilan yeyman debdi. Qolgan 3dan 1inichi? Bog'ning o'ziga qoldirar ekan. Shuning uchun yildan yilga hosili ko'payib boraverar ekan. Tadbirkor, mirishkor odam ekan-da. Saxiyligini aytmaysizmi? Molini 3dan 1ini sadaqa qilar ekan-a, o'zining oilasiga qancha bersa, faqirlarga ham shuncha berar ekan-da. Nima demoqchiligingizni tushundim, qozi hazratlari. Alloh sizga baraka bersin. Ilmingizdan bizni bahramand qilsin. Rostdan safarga ketyapsizmi, bobo? Ha, qizim, zarur ish chiqib qoldi. Biz ham siz bilan boraylik. Yo'q, men ish bilan ketyapman. Sen esa maktabda yaxshi o'qib, Qur'on yodlashing kerak. Xo'pmi? Sizni rosa sog'inib qolamiz-ku, otajon. Har gal meni sog'inganda, men aytib bergan qissalarni eslanglar. Shunda xuddi meni ko'rganday bo'lasizlar. Qachon yo'lga chiqasiz, bobojon? Ertaga ertalab, inshaalloh. Unda ungacha yangi hikoya aytib bering, xo'pmi? Faqat qisqaroq bo'lsin, davomi ertaga deydigan bo'lmasin. Xo'p, xo'p. Sizlargacha o'zim yaxshi ko'radigan hikoyani aytib beraman. Payg'ambar alayhissalomning siyratlaridagi oltin ko'za degan voqea bu. Mayli, aytavering, otajon. Diqqat bilan eshityapmiz. Abu Hurayra roziyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. U kishi bu qissani Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan eshitgan ekanlar. Bir odamning bog'i bor ekan. Bu odam yolg'iz qizi bilan birga yashar ekan. Qani, oling, Hoji Said. Nega boshqa qizlarga o'xshab ota demaysan? Birinchidan, Baytullohni haj qilib kelganingizdan beri hoji deyishimni yaxshi ko'rasiz-ku? To'g'ri. Ikkinchidan-chi? Ikkinchidan, men ismingizni yaxshi ko'raman, otajon. Ismingizni aytsam rohatlanaman. Alloh baraka bersin, Najla qizim. Seni munosib qadrlaydigan solih kuyov nasib qilsin. Allohdan nimaki kelsa, yaxshilikka bo'ladi, otajon. Ovqatdan oling, osh bo'lsin. Senda muhim gapim bor, qizim.
Menga katta pul kerak. Tijorat qilmoqchiman. Qarzlarim ham bor. Ularni ham vaqtida qaytarishim kerak. Otajon, uyimiz katta-ku, shuni soting. O'zimizga yarasha kichikroq uy olamiz keyin. Subhanalloh. O'zi men ham senga shuni aytmoqchi bo'lib turgandim. O'g'lim, menga qara. Shu oddiy yerning nimasi yoqib qoldi senga? Bu yerda zo'r echkilar bor ekan. Suti rosa ham shirin. Sutga to'yamiz endi. Shu kamtarligingni juda yaxshi ko'raman-da, o'g'lim. Lekin oldin yangi uy topishimiz kerak. Undan keyin bu hovlini sotsak bo'ladi. Ey shahar ahli! Mashhur savdogar Hoji Said uyini sotuvga qo'yibdi. Uyida kattakon bog'i ham bor ekan. Subhanalloh. Tasodifni qara. Ey shahar ahli! To'xtang, hojarchi. Biz mehmonga keluvdik. Hoji Saidning uyi qayerda? Daryoning bo'yida. Mana shu yo'lning oxirida. Eshitdingizmi, otajon? Uyi daryoning bo'yida ekan. Katta bog'i ham bor ekan. Bizga xuddi shunaqasi kerak edi-da. Uy keng ekan-u, lekin bog'da meva yo'q ekan-da. To'g'ri, ish bilan, tijorat bilan avara bo'lib, boqqa qarashga vaqtim bo'lmayapti. Ma'zur tuting. O'g'lim hayron bo'lyapti. Bu uyni nega sotmoqchisiz? Biror aybi yo'qmi ish qilib? Yo'q, yo'q, taqsir. Bemalol ko'rib olavering, janob Omir. Hech qanaqa aybi yo'q. Ha, yaxshi. Ana u xonani ko'rsak bo'ladimi? Yo'q, uzr. U qizimning xonasi. Ichkarida qizim bor. Otajon, mehmonlarga ayting. Mayli, kirib ko'raverishsin. Yo'q, yo'q, shart emas. Bezovta bo'lmang. Qizim, mehmonlarga dasturxon tuzagin, iltimos. Yo'q, yo'q. Rahmat. Biz juda shoshib turgan edik. Yo'q, bunaqasi ketmaydi, janob Omir. Avval taom, badas kalom deyishgan-ku. Ovqat juda ham zo'r bo'libdi. Rahmat sizga, janob Said. Arzimaydi, osh bo'lsin. Biror nima kerakmi, otajon? Yo'q, qizim, hamma narsa yetarli. Mana endi narxini savdolashsak bo'ladi. Uyingizni qanchaga sotmoqchisiz? 1000 dirham so'rayapman. Nima deysiz, o'g'lim? Bundan qimmatrog'iga ham arzir ekan. Demak, kelishdik. Hali bog'ga ham ancha ishlov berishimiz kerak ekan. Alhamdulillah. Mana shu uyni topdik. 500 dirham deyishyapti. To'g'ri, bog'i yo'q, lekin boshqa hamma sharoiti bor. Qizim, otajon, bizga bog'ni keragi yo'q-ku. Eng muhimi, qarzimizdan butunlay qutulib oldik. Alhamdulillah. Eng zarur ishimiz shu edi o'zi. Yana ozgina pul ortib qoldi. Ehtiyotlab ishlataveramiz inshaalloh. Otajon, tijoratingiz uchun yangi buyumlardan olib qo'ying. Ertaga nima bo'lishini faqatgina Alloh biladi. Yangi buyum olsam, pulni hammasi ketib qoladi-da. Har doim rizq egasini o'zi topib keladi, derdingiz-ku. Bu yog'ini menga qo'yib bering, otajon. Mayli, lekin shoshilmagin, o'g'lim. Erga obdon ishlov berishimiz kerak. Ha, nega to'xtab qolding? Qattiq narsa bor ekan, taqillab ketdi. Kattaroq toshmi deyman? Yo'q, toshmas. Mana qarang, sopol ko'zaga o'xshayapti. Oho, rostdan ham katta ko'za ekan. Ko'tarishib yuboring, ancha og'ir ekan. Ajvat, mana buni qara. Ich to'lla tilla tanga ekan, o'g'lim. Subhanalloh. Rosa xudo berdi-ku, a? Bor pulimiz bu uyni olishga ketgan edi. Endi nima qilaman ekan, a, deb turuvdim. Lekin bu ko'za bizniki emas, otajon. Nega? Bizni yerdan chiqdi-ku. Bu bizga uyni sotgan Hoji Saidning yeri, balki ota-bobosidan qolgan merosidir. Ha, to'g'ri, o'g'lim. Yur, ketdik. Egasiga olib borib beraylik. Eh, tijoratim o'xshamadi. Bor pulimni tikkan edim, ha. Mayli, nima bo'lsa ham Allohga shukr. Kim ekan bu paytda? Hoji Said, uzr. Bu men, eski uyingizni olgan Omirman. Voy, men ichkariga kirib turaman, otajon. Kelinglar, kelinglar. Qani, ichkariga kiringlarchi. Uzr. Kech bo'lganda bezovta qildik. Yo'q, yo'q, bemalol. Tinchlikmish qilib.
Tinchlik, yerni chopayotgan edik, mana bu ko'za chiqib qolsa deng. Ich to'la tilla tanga ekan. Oling, bular sizniki. Yo'q, meniki emas. Balki ota-bobolaringizdan qolgan merosdir, otaxon. Lekin men bog'ni sizga sotdim-ku. Uyga qo'shib yerni ham sizga sotganman. Siz bizga uy bilan bog' sotdingiz, lekin bu ko'zani sotganingiz yo'q-ku. Ich to'la tanga 100 ming dirham ekan. Sanab ko'rdik. Buni olishga haqqimiz yo'q. Yo'q, bu sizning nasibangiz. Meni nasibam bo'lsa, yer meni qo'limdaligida topilgan bo'lardi. Menga qarang, janob Said. Biz haqqimiz bo'lmagan narsani olmaymiz. Iltimos, ko'zani oling. Yo'q, men sizga uyni sotdim, pulni oldim. Qaysarlik qilmay, aytganimni qilavering taqsir. Qaysarlik qilayotganim yo'q. Aytganimni qilavering taqsir. Otam, to'g'ri aytayaptilar, amaki. Bu ishni hal qilish uchun qozini oldiga boramiz shekilli. Bo'pti, qozini oldiga boraylik. Otajon, shu ishni qozini oldiga kelmasdan hal qilsak bo'lmasmidi, a? Ko'rding-ku, olmayman deb turib oldi. Seniki bo'lmagan bir ko'zi tillani olgan bo'larmiding, o'g'lim? Yo'q. Rosa harakat qildim, foydasi bo'lmadi axir. Janob Omar, janob Said, qozining huzuriga kiringlar. Qani ko'raylikchi, janob Omar? Yo'q, Said. Avval siz kiravering. Sizning yoshingiz ulug'roq, qolaversa mehmonimiz siz. Sizdan oldin kira olmayman. Tezroq bo'linglar. Qozi hazratlari kutyaptilar. Yo tavba, shuncha yil qozilik qilib, bunaqangi masalani ko'rmagan edim. Men o'zimga tegishli bo'lmagan pulni ola olmayman. Men ham ola olmayman. Aytganday, farzandingiz bormi, janob Said? Ha, yolg'iz qizim bor. Shu yerda o'tiribdi. Ha, ko'rdim. Sizda-chi, janob Omir? Meni Ajvat degan o'g'lim bor. Siz uylanganmisiz, o'g'lim? Yo'q, hali taqsir. Mana shu qizga uylanishga rozi bo'larmidingiz? Shunday insonga kuyov bo'lish men uchun sharaf. Sizchi, qizim, bu yigitga turmushga chiqasizmi? Otam nima desalar shu. Juda soz. Ana, muammoyam hal bo'ldi. Mana shu solih yigit, mana shu solihi qizga uylanadi. Ko'zadagi tillolarni kelin kuyovga berasizlar. Ma'qulmi? Duolarim qabul bo'ldi, qizim. Nikohingiz ham, xazinangiz ham barakali bo'lsin, bolalarim. Oxiri yaxshi tugaydigan hikoyalarni yaxshi ko'raman-da. Ikki u ham bir-birini o'zidan afzal ko'rib, birodariga ravo ko'rishini qaranglar. Men ham bog'ni kavlasam, xazina chiqarmikin, nima deysizlar? Xazina qo'lingda turibdi-ku, o'g'lim. Olgan saring ko'payib boradigan xazina. Qaysi xazinani aytyapsiz, bobojon? Qo'lingda turgan Allohning kitobini aytyapman. Qur'on Allohning xazinasi. Alloh sari olib boradigan yo'l ko'rsatuvchi chiroqdir. Qiziq, kim ekan bu bemahalda kelgan? Menman, qozi hazratlari, muftahman. Sizni bandargohgacha kuzatib qo'yish uchun 6 soat erta keldim. Bizga buni bo'ysundirib qo'ygan zot pokdir. O'zimiz bunga qodir emas edik. Albatta, barchamiz Robbimizga qaytamiz. Allohim, safarda o'zing hamroh bo'lgin. Oilamni, mol-dunyolarimni, farzandlarimni o'zingga topshirdim. Yaxshi borib keling, bobojon. O'rgatganlarim esingdan chiqmasin. Issiqroq kiyining, o'zingizni ehtiyot qiling, otajon. Xavotir olma, Allohning panohiga, bolalarim. Men ham hammangizni juda yaxshi ko'raman. Shomni xolvasidan, mayiz bodomidan ham olib keling, qozi hazratlari. Xo'p, birodar. Birodar! Birodar! Birinchi marta dengizga safarga chiqishim. Siz safar qilaverib, o'rganib qolgansiz, a, qozi hazratlari. Dunyoning o'zi bir ulkan safar, zarzur. Kimning yuki oz, yaxshiliklari ko'p bo'lsa, najot topadi. Film islom.uz portali buyurtmasiga asosan dublyaj qilindi. Filmda Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf hazratlarining Qur'oni Karim va o'zbek tilidagi ma'nolar tarjimasi kitobidan foydalanildi. Tarjima va ovozlashtirish ishlarini Qur'on.uz sayt xodimlari amalga oshirdi.
Loyiha rahbari Hasanxon Yahyo Abdulmajid. Tarjimonlar Olimxon Qodirov. Ilmiy muharrir Akmalxon Mirhamidov. Badiiy muharrir Ozod Munavvar. Dublajda aktyorlardan Barno Qodirova, Muhammadjon Xo'jayev, Laziza Azizzoda, Ahror Alijonov, Hilola Mannopova, Oybek Tohirov, Bobur Do'smatov, Nuriddin Do'stbekov, Isabek Mastonov, Jasur Sharofiddinov, Jamoliddin Abdujabborov, Vasila Nozimova, Sevara Fayozova hamda Behzod Muhammadkarimov ovoz berishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Shoynazarov. Ovoz rejissyorlari Bobur Omonov, Oltinbek Ubaytov, Rahmatulloh Jo'raboyev. Rejissyor assistenti Bekjon Mahmudov. Video muhandis Muhammad Sodiq Akromov. Ma'mur Ahror Yahyoyev. Ijodiy guruh rahbari Ismoil Muhammad Sodiq.